Assalomu alaykum azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari azizlar. Bugun Urganch tumani Tandirchidamiz. Faravon to'yxonani orqasida, O'g'ondan Faravon to'yxonasi yo'lning ustida yaqin. Gaz nechikadi gaz? Yaxshimi? Suv, svet, gazdan muammo yo'q. Uyimiz yevro remont etilgan, bahosi ham ajoyib. LD 10:40 ekan azizlar. Pishgan xomkaroch aralash qurilgan, 2021 yilda qurilgan ekan. Birinchi etaj plita bilan bostirilgan, ikkinchi etaj og'och bilan bostirilgan. Fasad qismi travertin etib beriladi ekan. Uyimizni bahosini videomiz davomida aytamiz, o'tirib ko'rishingizni so'raymiz. Ko'chani ko'rsatdik, Faravon to'yxonaga yaqin. Transport bor. Transport bor bilaman, chunki navorat maktab bog'cha bormi? Bog'chani bilaman da maktab bilmayman. Maktab bog'cha bor. Eldilar tashkil etilgan. Ishorachaqsizki bu gaz счётчик bilan kelish. Yanında yine maşın koyadigan joyingiz bor bemalol. Kanalizatsiyasi nereye chiqaradi? Efendim, kanalizatsiyasi ham bor ekan eldida. Aynalar bu yerda plastik ramlardan fasad qismini qaramaysizlar, baribir fasad qismi tuzatilgandan keyin xush chiroylashaveradi hammasi. Uyning ichi lekin yevro remont etib ta'mirlanib turibdi. Faqat naqdmi yo boshqacha variantlar ham bo'laveradi. Kredit, barter. Kredit 3 yilda o'tdi-ku, to'g'rimi? Ha, 3 yilda o'tdi. Ya'ni ikkilamchi kredit berasiz shunda. Uni size farq yo'q-ku, uni size banka plastikingizga pul tashlab beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yer тёплый polmi kirgan? Ha, yo'q, radiator bor ekan bu. Ha. Ayakchilarimiz kafelatilgan, chiroyli etib. Hamma narsasi bilan sotiladi azizlar. Nav ko'rsangizlar shu narsa qoladi ekan. Ya'ni bunda прихожий mebellarimiz tayyor holatida dokument tekshirdik, normal. Dokumentlarni tekshirdik, normal hammasi dedilar. Unda ko'chadan kiraverishimizda rakovinalar, mebelli xil rakovinalar qo'yilgan. Suv bor. Nasos ham qo'yilgan shudang. Nasos ham bor, orqalarini e'tibor etsa chiroyli kafelardan chiqarilgan. Devorlarimiz ham ottocento ko'rinishida, yeminning ko'rinishida yana oboylar etilgan ekan. Kiraverishimizda radiatorlar qo'yilgan. Aynalar plastik tomonidan sekkasigacha qo'yilgan ikkinchi chetda bu. Misol прихожий mebel ham sotib olib o'tirmaysiz. Уже tayyor. Bu yonimizga o'tsak, xonadonimizga ketib ko'ramiz. Bismillah. Unda hujjatlari uyimiz 250 metr kvadratda joylashgan. Oldi shartnomasi bunda, ya'ni pasport. 250 metr kvadratda joylashgan katta hovli joy. Ya'ni aytganimdek, endi 10:40 ekan, uzunasini 12. Ya'ni uyning o'zi solingan yeri. Ayaqimiz telar, chiroyli pollarni ko'rsatib o'tdim. Chiroyli pollar etilgan. O'zlarimiz yoshimiz deb qurgan ekanlar buni. Bu sotiladi deb qurmaganlar. Sababi 2021da bitib qolgan ekan. Bundan beri yashab turibdilar. Ko'chadan kirganimizda yana dalonimiz xolam kichkina emas. Katta, kenggina. Undan tashqari unda mebellari tayyor holatida turibdi. Maxki mebellari, ustar mebellari qoladi shu yerda. Planirovkasini tushuntiraman, ishonib o'ting. Bunda spalnyasi, bunda zali, bunda kuxnyasi, bunda sanuzeli. Tepadan ikki xonasi, keyin katta hol bor tashkil etsangizlar. G'alla tashalgan, mebellar qo'yilgan, devorlari chiroyli ottocento bo'ydan chiqarilgan, yarki odam ko'zini xortmaydi. Potolok qismimiz ham chiroyli galogenlatilganmidi? И o'rtasi натяжной potolok etib lyustralarni chiroylisidan ko'p qo'yib turadi. Натяжной potolok xizmatimizni yana ham taklif etib o'taman azizlar. 75 dan 65, ya'ni 40 ming so'mdan 65 ming so'mgacha tushdi. Hech yerda yo'q baho. Uyingizni siz ham shunday chiroyli натяжной potolok ataman desangiz, har xil turdagisi bor. Xohlasangiz однотонный, xohlasangiz naqshli, ottocento ko'rinishli taklif qilamiz. Toza printerlarni olib, качество si zo'r bo'ladi. Undan tashqari bunning bahoda hech kim siz uyingizni натяжной potolok etib bermaydi. Любой bir yerdan so'rang. Xohlagan yeringizda so'ranglardan keyin bizlarga murojaat etaveringlar. Sabab 65 ming so'm ishni gulli xiliz. Yo'q, gulsiz просто однотонный qora yo oq ataman desangiz 40 ming so'mdan boshlanadi. Murojaat uchun 95 445 10 00 telefon nomerine telefon etasiz, chiroyli натяжной potolok etib beradilar. Bizani bezovta qilmaymiz azizlar. 27 27 raqami faqat uy joyingizni reklama qildirmoqchi bo'lsangiz yoki sotib berishimizni xohlasangiz murojaat qilishingiz mumkin. Bizani telefon nomerlari 91 094 27 27 raqam. Bemalol murojaat etishingiz mumkin. Uyimizga qaytamiz. Dalonimiz ham kichkina emas azizlar, enini bir 6,5 metr, uzunasi ham bir 6 metr bor. Potolok ham chiroyli. Ko'rib turanglar o'zing. Kelavering, deb boramiz. Shu o'ng qo'ldan eshiklar ham ajoyib. Almashtirmaysizlar. Bellarimiz ham pol etilgan, kichkina emas xona. 3,5. 6,5 azizlar. Bu yer ham chiroyli g'alla tashalgan kaladi. Devorlarimiz оттенок bo'ylatilgan, потолок imiz yine однотонный ko'rinishda, ya'ni oppoq натяжной потолок etibdilar. Xohlasangizlar, sizlar ham shunday ko'rishingiz mumkin. Xohlasangizlar, qorasi bor, xushroq bo'lib turadi. Xohlasangizlar, naqshli bor demamiz u. Shuni ko'rinishda. Yanımızda zalımız 560'a 760 dedilar, shunday degan oldilar. Ya 670 dedilar. Bu yer ham pol etilgan, g'alla tashalgan kalada g'allalaringiz, chiroyli pardalar solgan kalada pardalaringiz, konditsionerlar qo'yilgan 18lik kalada bular ham shu yerda. Chiroyli bo'ydan chiqarilgan яркий свет da потолок imiz ham yana ajoyib натяжной потолок. Bizlar ham hozir eshik любой birisini topishingiz mumkin azizlar eshikni. И lyustra ham e'tibor etdingizlar, chiroyli lyustralar qo'yilgan. Shuni ko'rinishda kelaveringiz. Yan tarafimizda kuxnyamiz joylashgan. Kuxnya ham kichkina emas, deb katta. Bellarimiz ham oyoq ustilari pollaytilgan, g'ali palaslar tashlangan, devorlar chiroyli bo'ylardan chiqarilgan, aynali plastik ramlaridan. И кухонный mebellaringiz ham tayyor. Встроенный holatidagi gaz plitalar yaqinlashtirib ko'rsating. Ajoyib, o'zgacha stil, o'zgacha did, и аккуратный, чистый debdi. И вытяжка sini o'rnatilgan. Mebelni o'zini ham e'tibor etasizlar. Mebelni o'zi ham chiroyli mebellardan qo'yilgan. Keyin bunda ikki etajli холодильник laringiz ham bor. Bam shuda qoladi. Bam shuni ichida tashlab ketadilar shu. Ikki joyda radiator qo'yilgan kuxnyani o'zidan mina. Ko'rib turganlaringizdek. Потолок qismini. Yani sizlar ham ichidan натяжной atishlaringiz mumkin. Qaranglar. Ne degan chiroyli kuxnyaki, chiroyli lyustralar solgan. Keling endi bu yoqda bog' taraf ko'rsatib yaxshi, keyin санузел ni ko'rsatamiz. Bog' ham kichkina emas, bog' ham zo'r, dim zo'r. Yenglikini e'tibor eting. Hamma круговой стяжка aytilgan. Unda hojatxona uchun место ham bor. Agar xohlab tuzataman desangizlar. Bir ikki недоделанный ishi bor, ularni обязательно aytib beriladi, hech bo'lmasa. Bu yerda ham dalanimizda bunday radiatorlar qo'yilgan. Kimdan nani teyi, лестница ni teyindan u bilan qo'yilgan joylaringiz bor. Shuni ko'rinishda. Bunda санузел. G'ufronak. Ikkinchi etajga chiqarish лестница larimiz ham e'tibor etinglar. Chiroyli laqlanam buni do'ydirib chaqatarni urgandilar buni. Bundan tashqari g'oli palaslar tashalgan. Kechada chiqaverishimiz. Chiqqanimizdan katta hol, ya'ni ertang bir kun tashkil etaman desangizlar, bu yerlar ham g'ollar tashalgan. Bunda balkoni bor. G'ol tashalgan, televizoringiz bor. Pardalaringiz tayyor, devorlaringiz оттенок bo'ylab chiqarilgan. Потолок imiz ham chiroyli натяжной потолок lar urilgan. Yorug'ligini e'tibor etasizlar, ya'ni ishlasini qaranglar, hamma galangellar qo'yib. Undan tashqari o'rtada dim chiroyli lyustra qo'yib o'tilgan. Chiroyli ko'rinishda. Keling. Radiatorlar boynan teyindi. Bundan tashqari bir ham parda qo'yilgan. Bunda balkonga e'tibor etinglar. Bemalol. Bo'ldi, keling. Tepada ikki спальня miz borki. Bunda birisi. Xonalar kichkina emas, вообще ulug'. 560'a 670 mi yoshini. Bu yerda ham ikki joyda radiator, aynali plastik ramlarni плюс сетка sinacha qo'yib chiqilgan. Shuni ko'rinishda. Bu yerimiz ham tayyor, оттенок lar urilgan. Потолок imiz ham chiroyli tuzatilgan. Yine azizlar, misol yana sizlarning uylaringiz shundan katta bo'ladi bo'lsa, ya'ni 200-250 kvadrat oladi bo'lsa, Натяжной потолок aytsangizlar, vannangiz, кухня ngiz, tualetingizni shuninglar бесплатно aytib beramiz натяжной потолок. Yana aytganimdek, натяжной потолок uchun 95lik 445 10 00. Nosi foyda yaxshi-ku. Кухня ngiz бесплатный tushsa, vannangiz бесплатный tushsa, hojatxonangiz бесплатный tushsa. Agar bu 5 milliondan o'tadigan bo'lsa, yana misol katta uy ekan, hamma натяжной потолок aytib tashlab turadi, ko'rib turganingiz. Yonimiz ham ajoyib. Bu ham shu 560 713 katta, keng, ko'rib turganlaringizning. Ikki joyda radiatorlar, g'alla tashalgan, atachin обой lar и chiroyli ko'rinishdagi натяжной потолок lar, освещение si ham zo'r, chiroyli lyustralar ham qo'yib tayyor holatida. Hozir shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Videolarimiz manzur bo'lsa, hamma uyning egasini nomerini qo'yib beramiz. Bir, qo'limizdan kelgancha shuncha narsasini aytib tushuntiramiz. Ikki, uchinchi, nima deydi, bir uyingizda o'tirib или bo'lmasa boshqa davlatda o'tirib aziz ko'rib o'tirasizlar. Shuning uchun manzur bo'lgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, layk ayamaysizlar. Layk bosinglar, kommentariyada portlatib tashlanglar. To'g'ri, nima deydi, bir ko'ngilni toza, xo'shroq xo'shroq, yaxshi yaxshi gaplar aytsangizlar, xursand bo'laman. Keyin kanalimizga обязательно obuna bo'lib qo'yinglar, sababi shunday chiroyli, arzonroq uylarni e'tiborlaringizga taqdim etaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.